5 sentyabrda Sharg'un shahrida Shaxtyor oilasida dunyoga keldim.
1988 yıl Rana Uzoq va nomli pedagogika bilim yurtini tugatdim. 1998 yildan beri 1-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida tarbiyachi lavozimida ishga qabul qilinib, shu yerda o'z faoliyatimni olib boryapman. Men bolalarga ta'lim tarbiya berish jarayonida vatanni sevishga, ota-onaga hurmatda, do'stlarga hurmatda odob-axloqlarni o'rgatib bordim. Guruhimda tarbiyalanayotgan inklyuziv bolalar bilan ham ish faoliyatimni olib bordim. O'sha bolalarimga ovqatlanishga, kiyinishga, so'zlarni ayta olishga, rasmlar orqali o'z fikrini bayon etishga o'rgatdim. Ish faoliyatim davomida bolalarga mehrimni, kuch-qudratimni, o'z bilimimni berib bordim. Tarbiyachi, murabbiya kasbi mening faxrimdir. Bolalarga tarbiya berish asosiy maqsadimdir. Shuning uchun kelinglar, bolalarni sevaylik, ularni chin yurakka ta'lim, tarbiya beraylik.